ko'p savol berishadi. Nimaga eko muolajasini O'zbekistonda kam qilasiz? Nimaga Qozog'istonda majbur anaqa qilasiz, eko qilasiz deb. Men juda ko'p qiziqaman shu narsalarga. Mana masalan SNG davlatlarida, mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlaridagi 3 ta davlatdagi eko muolajalari qanaqa o'tishini sizlarga hozir tushuntirib bermoqchiman. Ya'ni Rossiya, Belarusiya va Qozog'iston. Va O'zbekistondagi holatni o'zlaringiz bilasizlar, surishtirib ko'rasizlar. Birinchi Rossiyadan boshlaydigan bo'lsak, Rossiyada tibbiy sug'urta bor. Tibbiy sug'urtada har qanday Rossiya fuqarosi xohlagan joyda tibbiy xizmat olish huquqiga ega va uncha u kissasidan pul to'lamaydi. Ya'ni uni oylik maoshidan qanaqadir foizda nalog olib qolishadi va qanaqadir tibbiyotga muhtojlik bo'ladigan bo'lsa, u yuragini operatsiya qildiradimi yoki boshini olib tashlab boshqa bosh qo'ydiradimi, uni to'liq davlat tomonidan to'lab beriladi. U yerda tibbiy sug'urta klinika tomonidan to'lanadi va klinikada har doim rezultatga ishlaydi. Chunki natija qila olmasa, davlat klinikaga pul ajratmaydi. Natija qilish uchun doktor bemordan ko'ra ko'proq xohlashga majbur bo'ladi, chunki pul topish uchun. Shunaqa tizimni zo'r kallasi ishlab qilishgan. Yaqinda mana bitta Moskvaga urush eko klinikaga borib kelganlardan gaplashganimda haqiqatan shunaqa holat ko'zi yetganini qilar ekan aka deyapti. Qilib ko'raylik. Bu qilib ko'rish kerak. Masalan 35 yoshdan kattami uju ekoga shuni qaytarib yuboradi aka deydi. Sababi natija qilsa pul olar ekan. Natija qilmasa foizlari, statistikalari pasayib ketaversa uju davlatda u klinikaga nisbatan e'tibori kamayib, mana shunaqa holatdagi ekolarni boshqa reytingi balantroq eko klinikalarga yuboradi. Masalan 2 marta eko qilasiz, 3 marta qilasizmi farqi yo'q. To'liq davlat tomonidan qoplab beriladi va u vrachlarning oyligi shunga hisobidan chiqadi natijaga qarab. Belarusiyada qiziqroq. Belarusiyada ham shunga o'xshagan vaziyat, faqat u yerda 1 marta qildirasiz. Ya'ni 2-chi martada pul to'laysiz. Yoki masalan, to'g'ri, masalan mikroteza operatsiyalariga yoki kimgadir donorlikka olish ehtiyojmand bo'lishi mumkin. Endi hammaning programmasi har xilku, dunyo tajribalarini baribir bilishingiz kerak. Ularda o'zining cho'ntagidan to'laydi, lekin eko, dori, darmon, lichinka, analiz, stimulyatsiya, punksiya, patsiyatga, zamorozka hammasiga davlat tomonidan qilinadi. Belarusiyada shu imkoniyat 1 marta. Va Qozog'istonga keladigan bo'lsak, u yerda juda ham qiziq. Masalan, 2023-yilda Qozog'istonda 7000 ta kvota berildi. Ya'ni hamma inson, xohlagan odam eko qila olmaydi. 7000 ta kvota berildi. Va 7000 ta kvotani Qozog'istonda masalan 100 dan ziyod eko klinikalar bo'lsa, shularni hammasiga bo'lib-bo'lib beradi. Nimaga qarab bo'lib beradi? Qaysi klinikaga nechtadan kvota ajratishdi? Bu klinikaning reytingiga bog'liq. Qaysi klinikada rezultat baland bo'lsa, qaysi klinikada natijalar baland bo'lsa, o'sha klinikada bemorlar ko'p. Davlat ahmoq emas. U xohlagan bitta klinikaga chiqib, boylik bitta bemorni hamma eko xarajatlarini to'lab beradi, u bemorda natija bo'lmasa. Bu yerda mashinaliklik qilib boshqa masalan qaysi bir pochtaning ichidagi xodimlar pulni yeb ketaversa, davlat aldab bo'lmaydi, u davlat ikki barobar qilib chiqarib oladi-ku. Aniq uverim bo'lgan, rezultati baland, natijasi baland bo'lgan instada o'sha klinikalarga o'sha reyting bo'yicha bo'lib-bo'lib beradi. Va masalan Qozog'istonda 1 yilda 7000 ta eko bu faqat Qozog'iston fuqarosi uchun qilinadi. 60-65%ini institut reproduktivni meditsina, ya'ni klinika IREM deydi, o'sha institut. Uni hozir 4 ta filiali bor. 3 ta filiali kitobda bor, bittasi kitob chiqqandan keyin Astanada ham ochilgan. 1995-yildan beri ishlaydigan institut 65-70% kvotani o'ziga oladi. Chunki bu uje davlat ishonchiga kirgan, davlat o'sha Qozog'iston o'sha respublikani plus tomonidan ko'p natijalarni ko'rsatib bergan uchun. Aynan masalan bu joyda juda ham embriologiya laboratoriyasi kuchli, eko MC usullari, genetik tekshiruvlar, CGH, PCR usullari, mikroteza muolajalari. Endi 28 yillik tajribali institut bu yerda kana ishonasiz. Men ko'p bemorlarimga aytganman, bizada 2019-yildan beri eko qilinadi va bizada faqat XI bor. Morfologiya yomon holatlarda yoki DNK yomon holatlarda MC muolajasi uchun Almataga borish, yuborishga majbur bo'laman, chunki menga sizdan natija kerak. Menga sizni pulingizni tashlab ketganingiz, podarka qilib ketganingiz kerak emas. Menga natija tashlab keting, men hali yoshman, men hali karyera qilishim kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Karyera qilish uchun natijani ko'paytirish kerak. Mani ustozim aytgan, bugunlikka qarab ishlama. Ya'ni agar men hozir mana shu auditoriyamda bugunlikka qarab, pulga qarab ishlaganimda men hozir
bugün tilladan bo'lib ketgan bo'lardi deymanda. Yo'q, menga keyinchalikka qarab ishlab, bemorga real yordam ber, u ertaga albatta sandan qaytadi. Ko'p holatlarda qaytib ham yuribdi, masalan, boshqa sohalarda bir ishim tushib borganda tanib qolishadi, "Ey, okay, siz mana shu marta aytganingizni eslashadi." O'zbekistonda davlat ekoga hali aralashmagan, davlat hali tasarrufiga olmagan, ya'ni qamroviga olmagan. Men O'zbekistondagi ekoklinikalarni yomon demoqchimasam, bizda hamma o'zi uchun. Ya'ni masalan, bitta ekoklinik ochasiz, o'zingiz yugurasiz, o'zingiz apparatlarni sotib olasiz, o'zingiz komanda yig'asiz. Ya'ni bu yerda hech qanday davlatdan moddiy manfaatdorlik yoki boshqa narsa ajratmagan bo'ladi va shuning uchun kvota bermagan. Qachonlardir bizda ham xudo xolosa mana shunaqa pulga muhtoj holatlarda, kam ta'minlangan holatlarda davlat o'zini tasarrufiga olib shunaqa kvotali holatlar qilib reytingli klinikalar qilsa, bizda rezultatlar juda ham baland bo'ladi va bu eko natijalarga yaxshigina jiddiy shunaqa ta'sir o'tkazadi va o'zgartiradi. Hozircha majburimiz, hozircha bizga eng mintaqa bo'yicha yaqinroq Qozog'iston Almata o'sha Irem instituti 28 yillik tajribaga ega. Shularni embriologiya laboratoriyasidan foydalanib turishga majburimiz. Nu, конечно, shunga yarasha rezultatlar mana Telegram, Instagram sahifalaridan ko'rib borishadi. Ayniqsa Telegram kanalimda Fayoz Aminov degan Telegram kanalimda natijalar shunga yarasha yaxshi bo'ladi.